گرال مکن بو کخن دنیا ارده تگمیده آلمده حیات انسان گه قلب عطا اتکن به خدا نی آلدن یوز اچکن قوانچ یا فریاد حق قچان یرتکن آدم عطانه بو سوال yillarga sig'maydi hamon odam ato qilgan bitta xatoni ming bir xil usulda takrorlar inson xo'sh buchi bu mana bular 1, 2, 3, 4, 5. Ha. Bu chi? Bu mana bular. Aha. Shular. Chiroq. Bor bo'ladi. Ketib qoldi. Iya, Roshan bor. Assalomu alaykum, Firom aka. Xolbi yaxshimi? Tinchmisan? Rahmat. Hamma yo'q. Rahmat. Ishlar qalay ketyapti bu? Ha, endi mana amallayapmiz aka. Ha. Xo'jayning qani? Ish bilan ketuvdilar. Iya. Bu qanaqasi bo'ldi? A, uchinchi marta kelyapmiz, u esa yo'q. Ha, endi. Yo'q, kelganimni aytmadingmi deyman. Ha, bu nima deganingiz, Ikrom aka? Aytgandim. Menga qara, uka. Bu o'yinlaring ketmaydi. Xo'jayiningga aytib qo'y. Men kelib, agar ulushimni olmasam, keyin yaxshilik kutmasam. Tushundingmi? Shu gaplarni aytib qo'y. Xo'p. Xo'p. Rahmat. Tez-tez qimillalari. Ko'tarma meni. Ko'tar. Ey! Rustam aka, bu yoqqa keling. Keling, aka. O't ayoqqa. Qoch. Oldik. Ko'tarasizmi? Ketdik. Hoppa! Ha! Ketdik. Rustam akaga ko'rsatsalaring bo'lmaydimi? Ko'p gapirmay yursang-chi. Yuraver. Sekinroq. Tasha. Bir boshlik. Yaxshi. Foyya. Toshbaqa pasport boshqarmasiga ketayotgan ekan-da. Oldidan tipratgan chiqib qolibdi. Qayerga ketyapsan siz? Pasportga debdi. Nima qilasan u yerda? Familiyamni o'zgartirmasam bo'lmaydi. Nimaga debdi? Hoy, hozirgina familiyaga qarab ish qilishyapti debdi. Familiya nima o'zi? Bistrov debdi. Nima qilmoqchisan Bistrov bo'lsa-da, fisht qilaman degan. Qo'yaysiz aka. Ha, endi. Ya, keling aka. Keling Rustam aka, keling. Mayli. Bolalar endi menga ruxsat. Ha, nima bo'ldi? Singlim yo'q. Biror yumushingiz bormi? Kayfiyatingiz yo'q? Hammasi yaxshi. A, bu ko'rinib turibdi-ku. Bo'pti bolalar. Mayli, mayli, yaxshi. Mayli, yaxshi bo'ling. Mayli, sizlar o'tirib turinglar. Men ichkariga kirib chiqay. Xo'p, mayli. Keyin biz ham fish qilib chiqamiz, aka. Ha, yaxshi, yaxshi. Rustam akaga juda ham qiyinda. Hayotlari og'ir juda ham. Ha, to'g'ri aytasan, juda qiyin. Ahvoling yaxshimi? Ovqat qilmoqchi edim. Bo'lmadi. Dorilaringni ichdingmi? Asosiysini olib kelmagan edim. Lekin doktoring aytdiki, ozginadan keyin bemalol ovqat qilishing mumkin. Yaxshi. Bir kun albatta. Mazali ovqatlar pishirib beraman.
ishonamanki, u kun uzoq emas. U tez orada keladi. O'zi nima qilmoqchi eding? Har yilgi deyman-ku. Har yilgidek men tugataman. Aka, charchamayapsizmi? Siz qoling, hech gapirmaysiz. Bo'ladi. Odatdagidek yuk tashiyapman. Mayda chuyda yog'och bo'laklari. Unchalik qiyin emas. Charchaganingni ham sezmaysan. Pichoq suv bilan yuvoling. Ko'zlaringiz yoshlanmaydi. Eh, singlim, singlim. Qani endi ota-onamiz tirik bo'lganda edi. Hayotimiz boshqacha bo'lardi. Bunchalik yig'lamagan bo'lardik. Dardlaram bormidi? Rustam bo'la qol. Do'kani qo'llab kelgin. Juda ham qiynalib ketding. Kelib-kelib ota-onangdan shu dardi sarkasalam meros bo'ladimi? Nilu. Oy. Meni qo'rqitmagin, Nilu. Menga ber qo'l. Oy. Hamman ota-onasi. Meros qilib bu joylar qoldirsa, sen ota-onang senga shu dardlarni ham qoldiradi. Iltimos, shu paytda iltimos sizdan. Ey, to'g'risida. Ertaga yaxshi joyga uzatib, buni rohatini oning ko'rmagan yerga men ko'ray dedim. Hozir qo'ying shu gaplarni iltimos. Rustam. Kimdir kelganga o'xshaydi. Tashqariga qaragin. Nilo, meni qo'rqitmagin. Bor tezroq qaragin, doktor kelganga o'xshaydi. Men qarab turibman. Qo'rqma, qo'rqma. Nega qo'rqasan? Bor eshikka qara. Bo'ldi, bo'ldi. Uy. Kirdil bar. Kiraver. O'zing ham qiynalding, biz ham qiynalding, kedil bar. Uzr, ishda ushlanib qoldim. Kelavermaganingga xavotirlana boshlagandik. Nima qilishni ham bilmay o'tiruvdik. Hozir hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir. Tez yordam ham chaqirgandik. Bunaqada seni bir joyga berishga ham qo'rqadi odam. Sig'i baland. Rostdanmi? Keling, doktor. Yaxshi bo'lib qoladi. Sig'i ham baland, tushirish kerak. Assalomu alaykum. Stol berib yuborasizmi? Va alaykum assalom. Rostam, stol berib yuboring. Qon bosimini o'lchaylik-chi. Yaxshi. Tezda analgin dimidrol tayyor. Xo'p. Bir soatdan beri qaltiraydi. Oy voy. Juda ham baland. Onasi ham shu kasaldan vafot etgandi. Jiyanimga bu dard onasidan meros bo'lib qolgan. Tez-tez xuruj qilyapti. Hozir tekshiramiz. Nega kech qolding, Dilbar? Ishda ushlanib qoldim. Ha, doktor. Qon bosimi qanaqa ekan? Yaxshi. Yaxshimi? Ha, me'yorida. Ana, qon bosimi ham yaxshi ekan. Ukol tayyormi? Ha, tayyor. Ha.
Ahvoli qalay, doktor? Tinchlandi. Hozir ukol ta'sirida uxlab qoladi. O'zim ham to'g'ri kutmagandim bunaqa bo'ladi deb. Kasallik borgan sari kuchayib boryapti. Operatsiyani tezlashtirish kerak. Operatsiyagacha esa uni tayyorlash zarur. O'zi kasalni aniqladinglarmi? Kasalini aniqladik. Bu kasallik bronxial astma bo'lib, ya'ni nasldan naslga o'tuvchi kasallik. Buni davosi bormi, doktor? Tayyorlash qanchagacha davom etadi? Bilmadim, Rustamjon. Agar dorilar vaqtida ichib turilsa, 1 yildan oshmaydi. Organizmi borgan sari kuchsizlanib boryapti. Operatsiyagacha ancha og'ir kechadi. O'z uch paytgacha ham yengil bo'lmadi. Bechora singlim qiynalib ketdi. Bulday singlim ko'z oldimda so'lib boryapti. Men dorilarni yozib beraman. Xo'p. Ichkaridan xabar olay. Xo'p. Hamid aka. 2-3 kun avval ham kelishuvdi. Xabarim bor. Haqini so'rab kelgan bo'lsa kerak-da. Yaxshi. Qani ko'raylik-chi? Ichida qanaqa dardi bor ekan? Menga qara, Hamid. Vaqt so'rading, berdik. Endi so'rovimizga javob berish o'rniga men bilan mushuk sichqon o'ynamoqchimisan? Haqqingni berganmanmi? Berganman. Ammo lekin foyda qani, yo'q u. Qayerda qurilish bo'lsa burning yusqasan. Hamma joyda gapingni o'tkazmoqchi bo'lasan. Nimasi bu? Qayerga ketdi shuncha pullar? Cho'ntaging qapaganidan qo'lingni solishga joy yo'q. Menga qara, hammasi mana shu mehnatni mevasiga. O'zimni haqimni halollab olayapman, bilib qo'ygin shuni. To'xtab tur. Sen mehnat qilib, qolganlar pashsha qurib o'tirgan ekanda, a? Eshak semirsa egasini tepadi degan gap bor. Jiloving qo'limda ekanligini unutma. Senga 2 kun muhlat. Agar meni ulushim tayyor bo'lmasa, mana bu zavoding unga qo'shib ana bu tungi klubing bilan yo'qotib yuboraman. Tushundingmi? Sabab. Sen aralashma bunaqa ishlarga. Bor ishingni qil. Xullas, shunaqa gaplar o'rtoq. Qancha kerak? Imkoni boricha beraver. Yetadimi? Rahmat o'rtoq. Qaytaraman xudo xolasa. Senga ishonaman. Oldingilarni ham tez qaytargansan. Bunisini oldingilardan ham tez qaytaraman. Mayli do'stim. Yo'q bo'lib ketma. Rahmat. Kelib tur. Omadingni bersin. Rahmat. Shirin, kel mana bularni ko'ramiz. Qaysi biri sifati yaxshi o'zi? Meni mana bu joyga. Voy. Menga qara, ko'ziga qaraydi-sa bo'lmaydimi? Hammasini rasvo qilding-ku. Tez. Karmisan, eshitmayapsanmi? O'zini kim deb o'ylayapti bu? Bizning narsamizni joylashtirib ber birinchi. Bezmisan? Bor narsalarimizni. Joylashtir. Bo'ldi. O'zini kerakligini oldim. Ol deyapman. Voy. U yog'i sizlarga. Voy. Nimalar qilyapti o'zi bu? Betamizligini qaranglar. Jinnik. Odam degan ham shunaqa surbet bo'ladimi? Endi qaysini so'ramiz? Mana bulasinimi? Aha, shuni. Ko'tar. Ort, qani. Ol buni. Ort yana. Ehtiyot bo'l. Ort yana. Ma'mun og'a. Kamroq orting, Rustam aka. Ketdik.
Qani oldik. Vagonga o'xshaydi. O'xshaydi. Bola qonlaring, bo'shashmalaring. Me. Opke. To'xtatlaring ishni. Tashqariga chiqlaring. Tinchlik? Ko'p gap eshakka yuk. Qani tez chiqlaring. Chiqlaring deyapman. Tinchlikmi? Tashqariga chiqqanda bilasan. Yer. Hop, qo'lingizni oling, chiqib ketyapman-ku. Ko'p gapirma. Nima gap o'zi? Bilmayman. Yurlaring tez-tez. Bu nimasi? Yurdingmi? Sekinroq aka. Qanamchi. Ey. Ikrom aka. Bu nima qilganingiz? Qayda yuribdi u, boshlig'ing? O'g'ri, muttaham. Ikrom aka, bunday qilishga umuman haqqingiz yo'q. Nima uchun haqqim yo'q ekan? Korxona meniki. Xohlaganimni qilaman. Xohlagan vaqtimda ochaman, xohlagan vaqtimda yopaman. Tushundingmi? Ikrom aka, axir tushuning. Biz barchamiz ishsiz qolamiz. Menga farqi yo'q. Ishsiz qolasanmi, boshqa qolasanmi? Tegishli joyga arz qilaman, ha? Pasiding, pasigingcha qopsan-da, ifloslar. Ikrom aka! Roshan aka, Roshan aka, Roshan aka, turing, turing, roman tegmadimi aka? Jasur, eshikni berib ket, kalitni ol. Hey, nima? Ketdik so'taklar. Bitta bolaga kuchlaring yetmadi-ya. Shunaqa gaplar degin. Mhm. Hammasiga bir o'zining kuchi yetibdi-da. Ha. Lekin bola kuchli ekan. Hammasini ovozini o'chirdi. Bu vaqtincha. Ikromni ovozi hech qachon o'chmagan. Menga qara. Sen o'zi u yigitni yaxshi bilasanmi? Bilaman. Nima deb o'ylaysan? Unga biron bir ish topshirsak bo'ladimi? Bo'ladi. Asosiysi hozir unga pul juda ham muhim. Tushunarli. Unda tungi klubimizga ish boshqaruvchi bo'lsin. Ozroq bo'lsa ham ko'nglimiz xotirjam bo'ladi. Ma'qul. Bo'pti, bor, ishingni qilaver. Xo'p. Allo. Labay. Eshit. Sizga nima bo'ldi? Seni mo'zga keling.
sizga nima bo'ldi, singlim? Shirin, Shirin, unga nima bo'ldi? O'zingizni bosing. Nima bo'ldi, singlim? Ol qo'lingni. Unga nima bo'ldi? O'zingizni bosing deb. Sen uni nima qilding? Senga gapiraman. O'zingizni bosing deyapman. Ol qo'lingni. Agar buni dadasi bilsa, seni o'ldiradi. Ya, qoch turing. Sizni tabriklayman. Xotiningiz homilador. Ey, gapimni eshityapsizmi? Xotiningiz homilador, 10 kun bo'lgan. Qanaqa homilador? Farzandli bo'lasiz. Hayajonlanmang, hammasi joyida. Suv ich olasizmi? Yo'q, rahmat. Yo, birinchisimi deyman? Nima birinchisi? Uf, nuqul shunaqa bo'ladi. Hammasi joyida. Eng yaxshisi kelin oldiga kirib, ko'nglini oling. Nima deyapsiz? Kelin? Qanaqa kelin? Yuringchi, kelinmish. Tushunmadim. Qani, kira qoling. Uf, тоже мне папаша. Siz? Ha, men. Ancha o'zingizga kelib qoldingizmi? Nargiz. U shu yerda qoldi. Hammasidan xabarim bor. Nima? Doktorlar aytdi, siz homilador ekansiz. Aslida bu ishni qilgan kim? Qanday qilib bunday bo'lib qolganini bilmayman. Agar uydagilarim, ayniqsa dadam bilsa, meni sog' qo'ymaydi. Undan tez qutulishim kerak. Iltimos. Hech kimga aytmang. Men sizga xohlagan ishchi pul beraman. Nima, meni o'zingizga sherik qilmoqchimisiz? Ayol kishi. Quloqi bilan sevadi degan gap rost ekan. Uni shirin gaplariga uchib aldatdim. Tushunarli. Bu yerga qanday kelib qoldim? Hojatxonaga borsam behush yotgan ekansiz. To'g'ri ko'tarib shu yerga kelaverdim. Sharmanda bo'lman. Bo'lar ish bo'pti. Men sizni hayotingizga aralashmoqchi emasman-ku. Lekin nomarda kimligini aytsangiz, bir urinib ko'rardim. Kelasi hafta yangi qo'shma korxonamizning ochilishi bo'ladi. Biznes sohasida eng mashhur odamlar keladi. Bu qiziq emas. Qizig'i keyin bo'ladigan bazimda. O'zi ham qizlarni zo'ri keladi. Nima? Rossa maza qilamiz. Xo'sh, nima deding, o'rta? Shuning uchun ham bazim uyushtiryapman-da, o'rta. Tushunmadim. Sizlar qizlarni kutyapsizlarmi? Nima? Banket alohida, mana bunaqa o'tirishlar alohida bo'ladimi, a? Asallarim. Bu bazimni sizlar uchun uyushtiryapman-da. Uyushtiryapman? Buni qara. Uzr, o'rta. Uyushtiryapsan. Qayerda yuribsan sen? Qani qimirla tez-tez. Xayoling qayerda seni? Ey, ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Nima qilyapsan o'zi? Bo'pti, bor-yo qolib yerda. Uzr. Yallab bashang. Men hozir kelaman. Tezroq keling. Olinglar-chi, yoqilmishdaqa. Oldik. Sobir aka, iltimos, yoningizdagi salatdan sobiring. Sobirchida tixni yorganda.
Yaplaşıp alışımız gereği. Şunmadım. Kim sen? Kimliğim muhim emas. Muhimi seni kıyan işlerin. Benim işlerim lan senin ne işin bu? Bir kız tufayli. Kanaka kız? Sen horlap taşlap yetken kız. Şirin, onu tanıysan ha? Ha, gap bu yoda ekan de. Ofitsiant bejizge shimni dabdala qilmabdi de. Bilasan bu og'ayni. Men uni ogohlantirgandim. Unga e'tibor ham bermadi. Yaxshi bolaga o'xshaysan. U bilan qanaqa aloqang bor? Hech qanaqa. Nomardligini bilganimdan keyin keldim. Xo'p, maqsading nima? Borib o'z muammongni to'g'ri yo'l bilan hal qilishni xohlayman. Unday qilmasam nima bo'ladi? Qana qilmayam ko'rchi, borasan. Og'ayni, menga nasihat qilguncha borib o'z tashvishlaringni o'yla. Meni tashvishlarimdan ishing bo'lmasin. Men Shirinni yaxshi bilaman. Seni bu oprab o'z tomoniga og'dirib opti-da. Puli ko'p, seni sotib opti-da. Qani ketdik, borasan. Ey, unga borib ay, boshqa qishloqdan bo'lgan bolasini meni bo'ynimga qo'ymasin. Tushundingmi? Sober! Sober! Kanı bir hake. Kanı beni urmakçı. Kim? Bir hake dedim. Özini bas. Ne? Boldu, hake. Doktor yapman. Boldu, özini basın hake. Hani no? Doruların içti mi? Dilbar opa yoningdami? Go'shini unga ber. Alo. Va alaykum assalom. Dilbar yaxshimisan? Tuzumisan? Dilbar, bugun ishda ozroq ushlanib qoldim. Nilug o'zing qarab tur iltimos. Xo'p. Rahmat, ishondim Dilbar senga. Xo'p. Kechirasiz. Ha. Bu xonadagi bemor biror yerga ketdimi? 2-3 kun davolanishingiz kerak deyishimizga qaramay, qaysarlik qilib ketib qoldi. Ha, aytgancha, sizni telefon raqamingizni so'radi, keyin ketdi. Rahmat. Qilishingizni bilgan edim. O'lim va hayotni hech yuqoridan tomosha qilganmisiz? Menga esa buni tomosha qilish juda ham yoqyapti. Qayerdasiz? Alo. Gapirsangiz-chi, qayerdasiz? Qayerdasiz? Bu bilan nimaga erishmoqchisiz? Vujudingizdagi bolangizni o'ylasangiz bo'lmaydimi? Siz hali hech narsani bilmaysiz. U bola dadaning dushmanini o'g'li. Demak, dadangizni ustidan g'alaba qozonishni istaysizmi? Siz kimsiz ki meni hayotimga aralashasiz? To'g'ri, men sizga hech kim emasman. Lekin men sizni bu ahvolda tashlab ketib, butun umr vijdon azobida qiynalishni xohlamayman. Agar singlingiz shu ish qilganda, xabar topganingizda nima qilardingiz? Meni singlim bunaqa ish qilmaydi. Agar shunday bo'lsa-chi? Aytdim-ku, meni singlim bunaqa ish qilmaydi deb. Gapir. Nimaga indamayapsanlar?
dada, men... Shirin, men tufayli o'zini tashlamoqchi bo'ldi. Tushunmadim. Qizingiz mendan homilador. Men... Voy. Nima? O bola. Nimalar deb aljiryapsan? Buni meditsina ham tasdiqladi. Qanaqa meditsina? Qizingiz umuman aybi yo'q. Hamma ayb menda. Qanaqa meditsina? Qanaqa homila? Qizim! Shu gap rostmi? Ey, senlar kim bilan qizlashayotganingni bilasanlarmi? Dada, men... Kechiring, dada. Ovozingni o'chir. Mina. Pichoqsiz so'ymoqchi bo'ldingmi? Sharmanta qilmoqchi bo'ldingmi, qizim? Dadasi. Tinchlaning, dadasi. Boshimni egmoqchi bo'ldingmi? Yo'q, dada. O'ldiraman. Yo'q. Dadasi. Ikkovingni ham o'ldiraman. Keragi yo'q. O'zi bo'lsin. Dada. Voy shuram. Qizim. Qaysi gunohlarim uchun? A? Qaysi gunohlarim uchun, qizim? Dadajonisi, o'zingizni bosing. Sharmanda qilding-ku. Ko'zimga qara. Qizim. Nima gunoh qilgandim? Qaysi qilgan gunohimiz uchun boshimni xam qilding? Yo'qol. Ket. Ket! Yo'q! Unday demang. Qani chiq. To'xta. Ravshan. Mana bu. Oqpadarni olib ket. Dadasi! Dadajon! Bunday demang. Ko'zimdan yo'qol. Bunday demang, dadasi. Gapingizni qaytarib oling, yolg'iz farzandimiz-ku. Yo'q. Yo'qol. Yo'q, dadajon. Mana shu. Yolg'iz farzanding. Oyijon. Oyijon. Endi bizni yolg'iz qo'yadi. Qaytamang. Yo'qol. Qaytamang. Yo'qol. Yo'q, dada. Yo'qol. Dadajon. Qaytamang. Qaytamang. Dada. Kiring. Kelavering. Yuring. Uyalmang. Bemalol kelavering. Keling. Assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom. Yuring. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Kim ekan? Kiring. Bu onamning xonalari.
bemalol joylashavering. Rahmat. Ishlar bilan qiynalmayapsanmi? Ha, yo'q. O'zingizchi? Ha, men ham bugun borib keldim. Ertangdan javobini aytib qo'yishim. Nilu. Ha. Ovqatni olib kel. Hozir olib ketyapman. Sen ham bir o'zing qiynalib qolding. Tamayli. Bir gap bo'lar. Sekin, sekin Nilu. Kelaqo. Dorilaringni ichdingmi? Ichdim. Ha, yaxshi. Qani, oldin o'zingizga oling. Yo'q, sen ishlab kelding. Bu olib kelgan mehmoning ko'rinmaydi. Nilu, chaqir. Hozir. Bor, chaqirib kelib qol, ovqat sovmasin. Qani, ol. Oling o'zingiz. Olyapman. Qani. Bismillah rahmon rahim. Keling mehmon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling. Qani, Nilufar, o'tir. Olinglar. Bu qizimizning ismi Shirin. Bular meni xolamlar. Ismlari Zamira. Bu esa meni singlim. Nilufar. Nilu. Omisanmi? Yeyapman. Qani, Nilufar, ol. Xo'p, oling mehmon, uyalmang. Bu birga ishlaysizlarmi yo kursdoshing bo'ladilarmi? Bu qiz bir yo'lini yo'qotgan adashgan qiz. Ko'chada adashib qolgan ekan, uyga olib kelaverdim. Xola, Shirin endi biz bilan birga yashaydi. Oning o'lgani bilan hali xolang tirik edi. Birog'iz maslahatlashsang bo'lardi. Bo'pti, men juda charchagandim. Borib dam olay. Yoqimli ishtaha. Ovqatni ham zahar qildingiz. Nima ish qilib charchatib qo'yuvding? Qachondan o'z boshimcha bo'lib qolding? Ha? Ha? Ovqatingni yemaysanmi? Yeyapman. Nilu, tinchlan. Tinchlan, singlim. Oye. Men yoningdaman. Oye. Yoningdaman, singlim. Oye. Nilu. Oye. Meni qo'rqitma. Oye. Qo'rqitma, singlim. Oye. Oye. Nilu, shu yerda bo'l. Shu yerda bo'l. Shu yerda bo'l. Nilu. Nilu, tinchla. Voy. Shu yerda bo'l, singlim. Rustam. Rustam. Shu tarafga bormidi? Uxlab qopman. Kechjon. Kel, Rustam. Dilbar chaqirgin, yig'lab o'tirmagin. Erkak kishi ham shunaqa bo'ladimi? Namuncha kafriz qattiq xola. Tura qolgin, uxlab qopmanda, men ham tur. Tur, tura qol, vahima qilma. O'zim qarab turaman. Nilu. Chaqirgin, xo'pmi? Bor. Dorisini berdingmi? Oyijon. Oy. Nilu. Oyijon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Ha, Dilbar, keldingmi? Nima bo'ldi? Yana issig'i chiqyapti. Hozir. O'zingga kel, Nilufar. Nilufar. Onam. Otamni o'lding. Singlimga dard berding. Undan ko'ra shu dardlarni menga bersang bo'lardi. Bo'ldi, Rustam. Bo'ldi, tinchla. O'zingni qo'lga ol.
yig'lama. Ketdim xola. Bilaman senga og'ir. Bo'ldi. Tinchlan, tinchlan. Nilufar qushiga keldi, Zamir opa. Rustam, ana singli o'ziga kelib qoldi. Tinchlan. Xudoga shukr. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Yaxshi. Charchabsiz? Yo'q. Ha. Shunchalik sezilyapti. Ha. Biroz dam olib, o'zingizga kelib bo'lsa, shunday bo'lsa-da. O'zi ham guldek oydek. Qo'li pazanda. O'tirmaysanmi, Dilbarxon? Yo'q, mayli, men boray. Chiqing siz ham. Mayli, xo'p. Xo'p, mayli. Kuzatib qo'y. Ha, ha. Xo'p. Xo'p. Yur. Mayli, Dilbar. Yaxshi dam ol. Xo'p, xayr. Yana bir bor rahmat. Siz ham yaxshi dam oling. Xo'p. Podshohni ishqi qurbaqaga tushibdi. Kira qoling. Malika Dilaromingiz yolg'iz qolmasin. Haqiqat birida yolg'on O'rtada ovora bechora inson Kimdir bog' yaratar kimni qo'li qon Zo'r bo'lsang yo'lingga qo'yishar qopqon Ey do'stlar Noming tuhmatga qorar vahshilar Bormisiz qo'l bering qani yaxshilar Hayotning to'sig'i zarbalari ko'p Yomonning makri yo'l nag'malari ko'p Ey do'stlar bo'ldi. Aha, xo'p, ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Bo'pti, keyin qo'ng'iroq qilaman o'zim. Bo'pti. Tizlaymi? Ish qidirib kelgandim. Ish kerakmi?
Bor faqat. Chidaysanmi? Chidayman. Uyaltirib qo'ymasdan ishlaysan faqat, kelishdikmi? Xo'p. Oylini o'z vaqtida beraman. Xo'p. Ertadan ish boshlayver bo'lmasa. Xo'p. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p, xo'p. Alo. Eshitdimi? Yo'q hali. Yo, bu yoqqa ketyapsizmi? Sizdan so'rayapman, tinchlikmi? Menimcha ketganim yaxshi. Shundoq ham tashvishingiz boshingizdan oshib yotibdi. Ha, boradigan joyingiz yo'q-ku. Hali qayerga borishni o'ylab ko'rmadim. Biror joy topilib qolar. O'ylab ko'rganingizcha bizga yashab turing, sinimga sherik bo'ldingiz. U sizga ancha ko'nikib qoldi. O'zingiz ko'rdingiz ahvolini. Na do'sti bor, na bir sirdoshi. Siz kelgandan beri ahvoli ancha yaxshilashdi. Bilasizmi shuni? Menda tarbiyasiz qizga qanaqa qilib ko'nikish mumkin? Muhimi insonsiz u. Uning ustiga farishtalik singlingiz qornimda nikohsiz farzand o'sayotganini bilsa, unga salbiy ta'sir qiladi. Umuman bu haqda o'ylamang. Rustam aka. Ertangi kunimni hech ham ko'rolmayapman. Hammamiz ertamizni ko'rolganimizda buni xato ishlarni qilmagan bo'lardik. A men shuncha bozoringni kim uchun qilib kelyapman? Siz bo'lsangiz ketaman deysiz. Tavba qildim. Hali ham turibsizmi? Yuring. Dadasi. Dadasi. Choy. Nima deysan? Bechora, rosa qiynalib ketgandir. Olib kelaylik. Nima qilganda ham farzandimiz-ku. Tushunmadim. Qanaqa farzand? Bizni farzandimiz bormidi? Menimcha yo'q edi. Oy, bolada adashgan. O'zi kelgan, yuzi chidamayapti. Ha, yuzi chidamayaptimi? A, yaxshi. Yaxshi. Xo'sh, olib keldik deylik. Keyin nima qilasan? Qorindagi bola tug'iladi. Xursandligingdan bayram qilasan. Tashlandiq bolani. Nabiram deb bag'ringa bosasanmi? Xo'sh. Tanish bilish. Qo'li qo'shnilar kim deb so'rasa, nima deb javob berasan? Nega chimsa gapir? Aslida hammasiga o'zing aybdorsan. O'zing aybdor. Dadasi, ayt menda. Sizni tanbehlaringizga ahamiyat bermadim. Oyi! Keldingmi? Mama Lupa, davay, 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 davay. Mama Lupa. Menga qara. Soat necha bo'ldi? Bu nima yurish? Sekin, sekin. Dadang eshitmasin. Bu xonaga tezroq kirib ket. Sharmanda. Basharing qursin, seni qiz bo'lmay. Bu qanaqasi? Yarim kechasi qizing. Nima qilib yuribdi? O'rtog'ona tug'ilgan kun ekan. Nima uchun vahima qilasiz? Qizingni qadam olishi menga yoqmayapti-da. Aytib qo'yay. Agar bir narsa bo'lsa, mendan yaxshilik kutmagan, tushundingmi? Ha, xo'p, xo'p. To'g'ri, dadas ayt menda. Sizni tanbehlaringizga ahamiyat bermadim. Balki ikkalovni to'yini qilib berarsiz. Yo'q. Yo'q. Bu gapni qaytib gapirma.
Mana shu uydan topdim chiqqandan keyin. O'sha to'yni qila berasan. Nimalar deyapsiz dadasi? Tavba qildim deng. Menga qara. Menga qara. Qizingni nomini qaytib boshqa tilinga olmagin. Tushundingmi? Agar sog'ingan bo'lsang, bor o'sha opadarning oldiga. Qilyapsiz? Sochimni o'ra olmayapman. A bering, men o'zim chiroyli qilib o'rib qo'yaman. Soch o'rishni oyingizdan o'rganganmisiz? Yo'q. Akamdan o'rganganman. Akangizdan? Bunga ishonish qiyin. Ana bo'ldi. Endi ketdik. Qayerga? Aylanishga? Akam ko'chaga chiqishga ruxsat bermaydilar. Akangizni menga qo'yib bering. Qanaqa bo'larkin? Zo'r bo'ladi. Sochlarimni qarang, juda ham zo'r chiqdi. Yaxshi. Sizni zo'r joylarga olib boraman, xo'p? Parkka bormaymizmi? Parkka ham borsa bo'ladi. Ketdikmi? Ketdik. Ketdik. Yuring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelyapsizmi xola? Ha, rahmat. Nilufar, bir qultum suv olib kel. Nilufar yo'q, o'zim ham topa olmayapman xola. Shirinchi? Shirin ham yo'q. Voy. Bu ikkovi qayerga ketgan bo'lmasa? Bilmadim, o'zim ham topa olmayapman xola. Nega topa olmaysan? Odamlar aytsa ishonmagandim. Bu hali siningni ham yo'ldan uradi, mana ko'rasan. Xola, iltimos, pashadan fil yasamang. Hech bo'lmasa, siningdan uyalsang bo'lardi. Men uyaladigan hech qanday ish qilganim yo'q. Nima qilding bo'lmasa? Men yordam berdim xolos. Nima? Sizdan boshqa yordam beradigan yo'q ekanmi uni? Yo'q, uni hech kim yo'q. Hech kim bo'lmasa, osmondan tushib qaptimi? Butun mahallada shu gap. Butun mahalla senlari gapiryapti. Mahalladagilar bilan ishim yo'q meni. Kim nima deb o'ylasa o'ylayversin. Hamma gap o'zingda ekanda, a? Qilg'ilikni qilib qo'yib, orqangdan ilashtirib olib kelganing bekorga emas ekanda. Ertaga tug'ib bersa ham hech ajablanmayman. Xola, nima qilsam xotirjam bo'lasiz? Qayerdan olib kelgan bo'lsang, o'sha yerga borib qo'yasan. Qanaqa qilib? Men nomard ishini qila olmayman. O'zim olib kelib, o'zim olib chiqib tashlayman ko'chaga. O'ylab gapiryapsizmi, xola? O'ylab gapiryapsizmi? O'zingni o'ylamasang ham, men o'ylamasang ham, hech bo'lmaganda. O'lgan onangning ruhini o'ylasang bo'lardi-ku. Onamni tinch qo'ying. Onam bo'lganda meni tushungan bo'lardi. O'zingizni tilingiz zahar bo'lmaganda, ishxonadan haydalmasdingiz. Turmushingiz buzilmasdi. Bolalaringiz. Nimalar deyapsan? Ablah ekansan. Bilganingni qil. Bilasmi, Nilufar? Avvallari hech ham parkka bormagan ekanman. Menga juda ham yoqdi. Mazza qildim. Ha. Men ham mazza qilib keldim. Yo'q. Yo'q, unaqa emas. Tinchlikmi? Ah. Ah, Nilufar, siz kirib turing, men hozir ortingizdan kiraman. Nima bo'ldi? Yo'q, hammasi yaxshi, faqat meni so'rab kelishibdi. Siz kiravering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Qalaysan? Yaxshi. Oyi,
Men ertaga emas. Mana shunday oddiy hayotda katta bo'lganimda edi. Bunaqangi qiynalmagan bo'lardim. Bunaqangi kunlarni ko'rmagan bo'lardim. Bu gaping bilan bizni ayblayapsanmi? Yaxshi ish qilmading, qizim. Endi jabrini o'zing tortib yuribsan. Yomon ish qilganim aniq. Lekin qiynalganim yo'q. Aksincha xursandman, baxtliman. Sen mana shularni baxt deb o'ylayapsanmi? Baxt nimaligini bilmayman. Endi bilmasam ham kerak. Biroq shuni bilamanki, baxt bundan ortiq bo'lmaydi nazarimda. Sen bolangni oldirib tashlasang, dadangni seni uyga qaytishingga ko'ndirar edim. Keyin nima qilaman? Uyimiz bir chekkasida keraksiz buyumdek yuramanmi? Keragi yo'q. Bizni ham ozgina bo'lsa-da o'ylagin. Qachongacha odamlarni aldab yuramiz? Qizing qani desa qishloqqa ketgan deymiz. O'ylasang-chi. Nima qildingiz, oyi? Qiynalib ketdim o'zim ham. Yashab turgan joyingni qara. Yashayotgan joyimga nima qipti? To'g'ri, biznikidek hashamatli emas, lekin bizning uyda juda ko'p narsa bor bu yerda. Xo'sh, nima bor ekan? Hayot bor, oyi. Hayot bor. Bilganingni qil. Nega aka kayfiyatingiz yo'q? Yo'q, hammasi joyida. Bu deyman, sevganingiz bilan urushib qoldingizmi, ha? Yo'q. Rustam aka, sizga bir gap aytsam maylimi? Gapir. Aka, siz hind aktyorlariga o'xshaysiz, bilasizmi? Qo'y senchi. Yo'q, rost. Mashinani. Keling, kira bering. To'g'ri, to'g'ri. Yaxshi, yaxshi. Sabr, tanidingmi? Kim? Bu restorandagi bola-ku bu. Ha, juda katta ketgan bola edi. Aka. Qani tushlaring, ketdik. Qani bir gaplashaylik. Ha, Sobir, bunga ishonsang toza qilib yuqib qo'yarmikan bu? Ayuvadi. Qani yigitchi, mashinamni chiroyli qilib yuvib berchi menga. O'zing yuvib ol. Yuvasan. Tushundingmi? Majburlayman yuvishga seni. Qani, xo'jayin bormi bu yerda? Qani, kim bu joyga xo'jayini? Xo'jayin xovani yerda, xonada o'tiradi. Sen xo'jayin bo'lmasa yozib qo'yinglar bu yerga. Nima bu, hamma o'z boshimchami? Nimaga? Tinchlikmi? Sizmi xo'jayin? Ha, men. Nima gap? Nima bu? Mashinani yuvmayman deyapti-ku. Yuvmayman deydi. Ha? Ne yuvmas ekan? Yuvadi. Nega yuvmas ekan? Gaplashib qo'ying bir. Yuvdiramiz, og'ayni. Bu nima qilganing? Yuvmayman bu mashinani. Ne yuvmaysan? Mana ko'rasan. O menga qara. Agar mana bular bilan oralaringda biror gap bo'lgan bo'lsa, bu ishga aralashmasin, tushundingmi? Mashinani yuvasan. Bo'lmasa joyi bo'shatib qo'y. Uzr yigitlar. Hammasi joyida. Bo'lib turadi bunaqasi. Ichkari kirsanglar, choy damlab bersin. Xo'p, rahmat aka. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Mayli aka. Ana. Ana. Astoydil yuvayapti-yu. Yuvadi, qarab turlaring. Yaxshilab yuvadi. Taqqa ham boradi. Qurnagandan keyin yuvadi-da. Ha, maqsadlari boshqacha edi. Kafeda. Ja, katta ketdi-yu. Burnini ishqalatib ishlataman. Yaxshilab yu. Ishqalab yu. Ma, ishlama mana.
Bu pul senga ham o'ynashinga ham yetadi. Tushundingmi? Hali yana ko'rishamiz. Ketdik. Omon bo'l. Shirin opa. Chaqirsam eshitmaganingiz uchun xonangizga keldim. Qayerda edingiz? Boshimni yuvib chiqdim. Yaxshi. Akam bilan qanday tanishgansiz? Oddiy, tasodif tufayli. Keyin yana uchrashganmisizlar? Ikkinchi martasida ham tasodif tufayli. Tinchlikmi, Nilufar? Tinchlik. Qiziqdim-da. Kun o'tgan sari semiryapsiz. O'zimga bilinayotgani yo'q. O'shaman. Mayli, men xonamga bora qolay. Ha, mayli. Nima qilyapsan? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. O'zim o'tirdim. Nilufarga ukol qilib chiqdingmi? Yo'q, endi ukol qilmayman. O'rniga dori ichyapti. Bugun xolasi rosa janjal qildi. Nega? Nega bo'lardi? O'sha nomussiz qiz sababli. Endi ularni uyiga umuman kirmaysan. Axir Nilufar kasal-ku. Agar kasal singlisini o'ylaganda mana shu ishlarni umuman qilmagan bo'lardi. Xolasi nega olib kelding buni desa, yo'q, hech qayerga chiqib ketmaydi, mana shu yerda o'tiradi deganimish. Hamma gapiryapti. Hammani og'zida shu qiz. O'sha qizni nomusiga tegib, uyiga keyin olib kelgan degan gaplar yuribdi. O'sha yengil tabiat qizni uydagilari ham hattoki uydan haydab yuborganimish. Oyi, Rustam aka bunaqa odam emaslar. Noto'g'ri o'ylayapsiz. Nimasi noto'g'ri? Hammasi to'g'ri. Unda qonidagi bolasiga nima deysan? A? Ko'chadagi homilador qizni yetaklab uyga olib kelmagandir? Unda hayda desa nega haydamayapti? Yosh bola bo'lmay o'zingni o'yla. Nima seni tiliq qisirlik joying bormi? Ana, uyda o'tiribdi-yu. Hammasi yolg'on, oyi. Men ularni yaxshi bilaman. Bunchalikka bormaydilar. Axir qanday qilib, oyi? Odamni olasi ichida bo'ladi, bolam. Bizni xudoni o'zi asradi. Agar hamma narsa hal bo'lgandan keyin mana shu ishlar bo'lganda bormi nima bo'lardi? Gap tamom. Rustamni butunlay unut. U xonadonga umuman qadamingni ham bosmaysan. Agar dadang eshitsa bormi nima bo'ladi? Hali aslida nima bo'lganini hech kim bilmaydi, oyi. Ko'rinib turibdi-ku. Yana bilmagan nimang qoldi? Yig'lama, bolajonim, yig'lama. Koshkida shu ko'z yoshlaringga arzisa. Endi uni esingdan chiqar, bolam. Tushundingmi? Yo'q. Oy, bolam, bolam. Ko'rinishingiz har kungidan yaxshi. Rahmat. Shirin opa.
Meni hammasidan xabarim bor. Nimada? Nima uchun uyimizga kelib qolganingiz? Va vujudingizdagi farzandingiz haqida. Sezilyaptimi? Men aytmoqchi edimki, noto'g'ri tushunmang. Hammasi joyida. Siqilmang. Sizga siqilish mumkin emas. O'zingiz ehtiyot qiling. Siz yaxshi qizsiz, Nilufar. Qani endi men ham sizga o'xshagan inson bo'lsam? Ilohim, hech qachon menga o'xshamang. Assalomu alaykum, Hamid aka. Va alaykum. Xo'sh, Ravshanboy, nima gaplar? Anu tentak 5 oydan beri mashina yuyapti. Odamlar so'rashsa, nima deyishni ham bilmay qoldim. Hamid aka, o'zim borib hal qilib kelaymi? O'ylab gapiryapsanmi? Nimani hal qilasan? Borib, biroz qo'rqitamiz. Keyin shirin olib kelaman. Qappaygan qorni bilan qayerga yashiraman? Ha, buni yo'lonsan, Hamid aka. Qizingizni biror joyga yashirib qo'yamiz. Hala beringiz tug'ilganda. Og'zingga qarab gapir. Uzr, Hamid aka. Bola tug'ilgandan keyin yetimlar uyigami yoki bolasi yo'llarga berib yuboramiz. Qizimchi, qizim, ahmoq. To'g'ri, boshda qarshilik ko'rsatadi, keyin unutib yuboradi. Bo'lmaydi. Qizimni fe'lini yaxshi bilaman, o'lguday qaysar. Unda bilmadim, Hamid aka. Mayli. Biron yo'lini qilarmiz. Qani, hisobotlarni ko'rsatchi. Nimani qoyilatibsan? Salom akajon, yaxshi keldingizmi? Chi desa bo'ladi. O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Voy, olmani kutib turgandik. Bera qoling. Bu og'ir. Buncha shoshasan. Avval biror joyga qo'ying. Voy, aytyapman-ku, 1 soatdan beri olmani kutib turgandik deb. Rahmat. Bolam yaxshimikan? Ha, yaxshi. Qarang. Sog'lom. Rostdanmi? Ha. Nilufar yaxshimi? Avvalgidan ancha yaxshi. Rustam akamlachi? Yaxshi. Ishga borib kelyaptilar. Ha, ularga ham qiyin. Men ularni yoshligimdan bilaman. Maktab paytlarimda meni himoya qilib yurardilar. Boshlariga shuncha tashvish tushdi. Chidadilar. Sizga havasim keladi. Shunday insonni yonidasiz. Rahmat. To'g'ri aytdingiz. U yaxshi inson. Tez-tez kirib turardingiz. Nilufar sizni hali ham so'rab turadi. Oxirgi payt ishlarim ko'payib ketdi. Mayli. Endi men boray. Uyda Nilufar o'zi yolg'iz qolgan edi. Mayli. Nilufarga salom ayting. Xayr. Rustam aka? O'r Rustam aka. Oling. Ha. Yesingiz yaptsiz. Bemalol. Nima bo'ldi aka? Kelgandan beri kayfiyatingiz yo'q. O'ylanib qoldingiz. Hammasi yaxshi. Boyadan beri kuzatyapman. Mashina yo'yotganda ham uzoq xayol surib qoluvdingiz. Nima gap? Hammasi joyida. Nima ishing bor? O'zingni ishingni qilsang-chi. Sen aralashmagin. Undan ko'ra jim o'tirib ovqatingni yegin. O'tirasan lam gap sot. Ish kim qiladi? Hop, hozir. Hop, turyapsiz. Ular. Ketdik. Amin, Alloh.
Nilüfer? Nilu? Nilüfer! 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 Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, Nilüfer? Hozir! Hozir! Nilüferga nima bo'ldi? Poliklinikadan kelayotgandim. Uyga kirib qarasam, yerda behosh yotgan ekan. Men sizga aytdim-u, yolg'iz tashlab ketmang deb. Bunaqa bo'lishi hech ham xayolimga kelmagandi. Sizga ming marotaba aytdim uni yolg'iz tashlab ketmang deb. Kelgandan keyin borardingiz o'sha doktoringizga. O'zi bemalol borib kelavering deganiga ketgandi. O'chir ovozingni. To'g'ri aytgan ekansan o'zi. Sen odamga faqat tashvish keltirar ekansan. Ming afsus, buni kech bildim. Doktor, ahvoli qalay? Ham yaxshi, ham yomon. Tushunmadim. Yaxshisi kasalxonaga vaqtida olib kelganlaring. Yomoni esa kasali zo'raygan. Natijada birdaniga dorilarni ko'p iste'mol qilgan. Esingizda bo'lsa, operatsiyani keyinroq rejalashtirgandik. Endi esa uni tezlashtirish kerak. Ertagayoq operatsiya qilishimiz zarur. Buni zarari yo'qmi? Yo'q. Ko'tarolsa bo'lgani. Bo'pti. Xo'p. Ko'nglim sezgandi o'zi. Kuni bilan asabim buzilib yuruvdi. O'zingizni bunchalik qiynamang. Hali ko'rmagandek bo'lib ketadi. Iltimos. Ko'zimga balodek ko'rinib ketyapsan. Uyga ketgin. Senga aytyapman. Bor uyga. Assalomu alaykum. Va alaykum. Nilüfer qani? Bo'ya poliklinikaga chiqqandim. Ketayotganimda Nilüfer tuzuk edi. Kelib qarasam, xonasida yotibdi. Men senga uni yolg'iz qoldirib ketma demaganmidim? Ketayotganimda ahvoli yaxshi edi. Hamma ishni qilishga qilib bo'lib, endi ko'zingni yoshini oqizyapsanmi? A? Rustamni boshini aylantirib olding. Nilüferni kasal qilding. Endi navbat mengami? Sizlarga umuman yomonligim yo'q. Bunda gaplarni gapirmang, iltimos opajon. Endi meni ko'chaga haydamoqchimisan? Yo'q. O'zi maqsading uy joyiga erishishmi? A? Menga hech narsa eskirmayman. Voy, menga qara. Sen o'zi jonga tegib ketding-ku, a? Meni sizlarga yomonligim yo'q, to'g'risini aytyapman, unaqa demang. Niyating nima, a? Yomonligim yo'q. U joyga ega chiqishmi? Yo'q. Sen kelganingdan beri boshimiz tashvishdan chiqmay qoldi. Qani, yur. Iltimos. Yur. Opajon. Sen bekorga ota-onang bezor bo'lmagan. Yur. Qani. Chiq. Opajon, qayerdan? Chiq. Qayerga boraman? Chiqmaysanmi? Opajon. Yur. Qayerga boraman? Ayting. Qayerga boraman, opajon? Qayerga borishim bilan nima ishing bor? Nima? Qanaqa sharmanda? Sen-ku bizni ham yoqa sharmanda qilib bo'lgan. O'zingsan-ku aslida sharmanda yuring. Qayerga boraman? Yur. Yur. Qol ket. Bashang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nilüfer yaxshimi? Ha, yaxshi. Operatsiya qachon boshlanar ekan? 2 soatdan keyin. Rustam aka, iltimos, shuni oling. Taqinchoqlarimni pulga almashtirib keldim.
Rahmat Shirin. Nilufar irodali qiz. Mana ko'rasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kechagi aytgan gaplarim uchun uzr Shirin. Jahl ustida gapirib yubordim. Mayli, men boray. Rosti operatsiyaga qolgim kelyapti-ku, lekin agar bu yerda bo'lsam, yana bir tashvish boshlanmasin deyman. Lekin Nilufar ko'zini ochganda birinchi bo'lib sizni ko'rsa yaxshi bo'lardi, Shirin. Kechqisi yo'q. Nilufar ko'zini ochganda albatta meni ko'radi. Xayr. Dunyoni har mehmonin yig'latding, yig'lamading. Qaydilni tig'lamading dard. Nochormi yo badavlat, sharobingdan bahramand. Doimo bo'larsan band. Aytchi inson aybini ey dard. Aytchi inson aybini ey dard. Ey, hali shoshmay tur asalam. Seni shunday joylarga olib boraman. Men bilan butun Yevropani aylanasan. Ha, bir ikkita ishlarim bor, shularni bitirib olay. Bo'ldi. Keyin boramiz. Bir hafta yetarmi? Ha, yetadi. O'sha bir haftaning ichida zerikib qolmasin. Nima qilyapsan bu yerda? Ichkarida narsam qolib ketgandi, shunga olgani kelgandim. Kutilmagan uchrashuv. Kelsinlar. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Lekin o'zing yaxshiga o'xshamayapsan. Nima bo'ldi? Xalaskoringiz xafa qildimi? Men endi bu ahvolim bilan qayerga boray ayting. Otangnikiga. Men uchun bo'lmasa ham, farzandimiz uchun bir marta xabar olma desa, shunchalik ham tubanmisiz? Nega xabar olishim kerak? Keyin og'zingga qarab gapir. Sen ham farishta emassan. Nima? Qahramoning qorningni to'yg'iza olmayaptimi? U yaxshi inson. Siz bo'lsa uni oldida hech kim emassiz. Eshitdingizmi? Jahlimni chiqarma. Bilasan-a jahlim chiqsa nima bo'lishini? Muddaoga o't, nega kelding bu yerga? Farzandimiz uchun keldim. U meni farzandim emas. Uni hech qachon tan olmayman. Kim biladi? Uni mendan orttirganmisan yo boshqa qushlaringdanmi? O'chin obasingni uyatsiz. Vijdonsiz. Mana shuncha bo'lsa ham vijdoning yo'q ekan seni. Xudodan qo'rqmaysanmi? Oldin o'zingni bil. Bola kerak emasmi senga? Sen qani menga qo'l ko'taryapsanmi? Ko'taryapman. Hamma ayb o'zingda. Menda emas. Uddaladik, Rustamjon. Rahmat, doktor. Xursandman, doktor. Salomat bo'ling. Hammasi ortda qoldi, Rustamjon. Men ichkarida bo'lishim kerak. Rahmat, doktor. Kechirasiz. Do'stingiz keldimi? Tushunmadim, qanaqa do'stim? Esingizda bormi? Kasalxonamizga bir ayol bilan kelgandingiz. Ha, u do'stim hali chet el safardan kelgani yo'q. Demak, hali hech nimadan xabaringiz yo'q ekanda. Tinchlikmi? Bilasizmi, faqat farzandini saqlab qola oldik. Onasini esa yo'q. Menimcha siz meni kim bilandir adashtiryapsiz-o?
adashtirganim yo'q. Ayol vafot etdi. Taziyamni qabul qiling. Chaqaloqni esa tug'ruqxonaga jo'natyapmiz. Kechirasiz. Kechkisi yo'q. Nilufar ko'zini ochganda albatta meni ko'radi. Bugun kechirdi birta xato. Qilaveramiz yana. Bilib shayton yo'liga takror. Kiraveramiz yana. Ko'zimizdan to'kib yosh, sajdalarga urib bosh, yana bo'lib bag'ri tosh, adashgan ham o'zimiz. Keldik bizlar yo'qlikdan, o'tdik to'qlik sho'xlikdan, bir kun aql ko'prikdan, mahkam tutgin qo'limiz. Kechir, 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 kechirgin Alloh. Yaxshi yomonimizda o'zing ogoh. Kechir, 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 kechirgin Alloh. Ikki dunyo bizlarga bo'lgin panoh. Berding ajru hidoyat har yo'limizda, berding hifzu himoya zor ko'nglimizga, berding fayzu barakot rizq ro'zimizga. Lek biz qildik xiyonat o'zimizga. Besh kunlik dunyo ro'yodek go'yo. Qilay iltijo, kechirgin xudo. Kechirgin Alloh, yaxshi yomonimizdan o'zing ogoh. Kechir, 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 kechirgin Alloh. Ikki dunyo bizlarga bo'lgin panoh. Kechirgin Alloh, o'zingsan panoh. Kechirgin Alloh. Kiya Ravshan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tir. Xo'sh. Nimani aniqlading? Rustam. Tamomila begunoh. Tushunmadim. Qanaqasiga? Gunoh ishini hammasini Ikrom o'g'li qilgan ekan. Yana qanaqa Ikrom? O'zimizni Ikrom o'g'li, Hamid aka. Yo'g'i. Ha. Adashmayapsanmi? Yo'q. Aniqmi? Aniq. Tushunmadim. Qanaqasiga axir bu marras. Voy, o'lmasa. O'g'li ham o'ziga o'xshabdi-da. Qayerda uni o'g'li? Qidiruvda. Rustam esa uni qilgan barcha ayblarni o'z bo'yniga olgan ekan. Hamid aka. Ertaga Rustamni singlis kasalxonadan chiqadi. Akasini chiqishiga yordam berishimiz kerak. Qanday qilib? Arizani qaytib olish kerak. Dadasi. Jon dadasi. Sezgan edim. Sezgan edim. Mana shu bolada gunoh yo'q. Iltimos sizdan. Iltimos, shu bolaga yordam bering.
Yaxshi. Yaxshi olasa. Yordam beramiz. Ye ye ye, oho, qanday odamlar kelibdi. Qara, qara, qara. 1 2 3. 1 2 3. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsiz. Alaykum assalom, yaxshimisizlar? Nima qilyapsiz? Ha, men nima qilardim? Ishchilarni tekshiryapman. Yaxshilab tekshiring. Men albatta yaxshilab tekshiraman. Dadam qanili? Dadangiz yo'q. Topa bering. Nima topalan? Nima bo'ladi? Qizingizni topalarida. Voy mana asar qizim. Ana dadajonimiz ham topildi. Yaxshi. Voy, nima deyman? Yo'q. Yaxshi qiz bo'ldi. Ha, oysi. Ha? Ye, ana shirinni buvajon. Ana buvang kelyaptilar. Qani. Qani. Assalom. Kecha yaralmagan bu ko'hna dunyo erta tugamaydi, olamda hayot. Insonga qalb ato etganda Xudo, ne oldin yuz ochgan quvonch yo faryod. Haq qachon yaratgan odam atoni, bu savol yillarga sig'maydi hamon. Odam ato qilgan bitta xatoni ming bir xil usulda takrorlar inson. Bugun kechirdi birta xato, qilaveramiz yana. Bilib shayton yo'liga takror kiraveramiz yana. Ko'zimizdan to'kib yosh, sajdalarga urib bosh, yana bo'lib bag'ri tosh, adashgan ham o'zimiz. Keldik bizlar yo'qlikdan, o'tdik to'qlik sho'xlikdan, bir kun aql ko'prikdan mahkam tutgin qo'limiz. Kechir, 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 kechirgin Alloh, yaxshi yomonimizda o'zing yo'q. Kechir, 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 kechirgin Alloh, ikki dunyo bizlarga bo'lgin panoh. Ajro hidoyat har yo'limizda, berding hifzu himoya zor ko'nglimizga, berding fayzu barakot rizq ro'zimizga. Lek biz qildik xiyonat o'z-o'zimizga. Besh kunlik dunyo ro'yodek go'yo, qilay iltijo kechirgin Xudo. Kechirgin Alloh, yaxshi yomonimizdan o'zing yo'q. Kechir, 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 kechirgin Alloh, ikki dunyo bizlarga bo'lgin panoh. Kechirgin Alloh, o'zing san panoh. Kechirgin Alloh.